Ramazonda sog'lom va to'g'ri ovqatlanish uchun qanday tartibga amal qilish kerak? Assalomu alaykum azizlarim. Men Nargiza Baxtiyorovna, nutritsiolog va biolog, 15 yillik tajribaga ega meditsina xodimi bo'laman. Ramazonda sog'lom va to'g'ri ovqatlanish uchun eng avvalosi Ramazon oyi o'zi poklik, tozalanish oyi hisoblanadi. Nafaqat bizani organizmimiz, balki bizani ruhimiz ham tozalanadigan oydir. Ramazonda eng avvalosi to'g'ri saharlik va to'g'ri iftorlik qilish qoidalariga amal qilishimiz kerak. Eng avvalosi saharlikda biza o'zimiz uchun foydali bo'lgan, kun davomida bizga energiya beradigan, organizmni sug'orib turadigan mahsulotlardan foydalanishimiz kerak. Saharlikda yeyish mumkin bo'lgan mahsulotlar grechka, ovsyanka, undan tashqari sutli mahsulotlar, sut, tvoroglardan foydalansak bo'ladi. Yog'li mahsulotlarga keladigan bo'lsak, yong'oq, olivka yog'idan foydalansak juda ham foydali bo'ladi. Undan tashqari avokado ham juda ham foydali mahsulot hisoblanadi. Go'sht mahsulotlarimizdan, ya'ni oqsilga boy bo'lgan baliq mahsuloti, domashniy tovuq mahsulotlaridan foydalansak maqsadga muvofiq bo'ladi. Zararli mahsulotlarimiz bu bizani haddan tashqari kofeni ko'proq iste'mol qilishimiz va undan tashqari gazli ichimliklar bilan saharlik qilish bu bizani organizmimizga katta zarar keltiradigan mahsulotlardan biri hisoblanadi. Undan tashqari suvni me'yorida ichmaslik organizmni suvsizlanishiga olib keladi va iftor vaqtigacha chanqoq hissi bo'lib, iftorga yaqin juda ham haddan tashqari ko'p suv iste'mol qilish ham bizani organizmimizni charchatib, holsizlantirib qo'yadi.